Endi bu navbatdagi savol qog'oz emas. Ko'chadan keldi. Shaxsan menga bu ko'chada ko'rsatuvni boshlovchi sifatida yetkazib qo'yishni iltimos qildi. Oilada xiyonat bo'lgan. Aniq xiyonat bo'lgan, 100% xiyonat bo'lgan. Xiyonatni ijrochisi ayol bo'lgan. Endi hamiyatli erkak bunaqa paytda yashashni xohlamaydi. Ushta bola bilan jo'natib yuborgan. Lekin mahalla hech qanaqa ajrashmaysan, hozir bunaqa siyosat deb kelinni olib keraverar ekan, uni yana qaytarib borib qo'yaverar ekan. Kelinni olib keraverar ekan, yana qaytarib borib qo'yaverar ekan. O'rtoqlari ham aytibdi, yarimi yashamay endi biroz bunaqa desa bo'lsa debdi. Yarim aytibdi, balki o'ylab ko'rarsan, bekarga kattalar shu ishga aralashmayotgandir. Endi ko'rsatuvdi, men to'g'risi oshxonada o'tirib ko'rib qoldim, bir joyda umumiy ovqatlanish maskanida o'tirsam, Toshkentdan kelayotganda ko'rib qoldim. Hamma ovqat bilan ovora, lekin men e'tibor berib ko'rsam, oila ajrashish haqida ekan. Shu savolni beraman deb qo'ydim, mana o'zingizni ko'rdim. Aka, nima qilay deyapti-da? Mahalla ajratmayapti deyapti, lekin men hammasiga o'zim guvohman deyapti. Bunda dinimiz nima deydi ekan? Men oxiri dinga suyanaman deyapti-da. Shunday ayollarga avvalo Alloh insof bersin deyman. Yosh katta onaxonning gaplarini deyarli qatta suhbat qilsam aytib beryapman. Shu tarqasin, ijtimoiy tarmoqlarda, internetda tarqasin. To'yinki shuni bugungi shunaqangi nima deydi? Xiyonatkor deymizmi? Yo buzuq deymizmi? Xullas shunaqangi ayollar eshitsin degan ma'noda deb u nima desiz? Yoshlari 80 ga borganmi? Shuni atrofda onaxon bilan bir joyda gaplashib qolganimda aytdilar-da. Bir oilaning masalasi bo'yicha kirganimdik. Shunda bolam dedilar-da menga. Bolam, biz qarang, shuna yashab o'tibmizki, hatto qalbimizda erimizga xiyonat qilmoqdamiz. Dedilar. Bo'ldi, gap tugadi. Shu gap meni qanaqadir yuragimni teshib joylashib qoldi-da. Nima demoqchiman? O'sha onalarimiz mana 80 kirgan bo'lsalar, deyarli 60 yil bitta er bilan, bitta nikoh bilan, balki 10 tadir bolalari yo 8 tadir endi bizga biz bilmaymiz. Zo'r yashashdi-da, nimaga? Bitta shu endi ko'p fazilatlari ko'p endi, lekin shu bitta fazilatni oladigan bo'lsak, tushungan odam uchun gapni qarangki, hatto qalblarida xiyonat qilmadilar. Bu degan nima degani? Qalbida begona erkakni o'ylamagan degan. Endi men o tepada aytib o'tdim. Tushunmagan, bilmagan, tajribasi yetmaydigan, shunga yaxshi to'g'ri xulosa qilib fikr bera olmaydigan odamlarni oila ishiga aralashmaslik. Mana biz milliy qadriyat, diniy qadriyat haqida juda ko'p gapiryapmiz. Mana shaxsan men ko'p gapiraman milliy qadriyat va diniy qadriyat haqida. Biz onalarimizda mana hozirgi o'sha onalarimiz bizning onalarimiz. Hozir aytgan onalarimiz. Nima demoqchiman? Endi xiyonat aniq isbotlangan oilada bu oilani tiklaymiz, yarashtiramiz. Shuna deyotgan odamlar bizni kelajak avlodga bolta urayotgan odamlar deb bilamanmi? Nimaga? Chunki bu sekin bu yarashtimi? Endi yana bittasi bo'lar ekan deydi. Yana bo'lar ekan deydi. Oxiri Xudo saqlasin. Biz umuman milliy diniy qadriyatimizga, umuman bizning mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan alamoncha madaniyat deyapmiz. G'arbdan, Yevropadan kirib kelgan madaniyat, uni o'zi madaniyat deb bo'lmaydi. Madaniyatsizlik deylik uni. Xuddi shunga o'xshaydigan ishmashish. Ular uchun oddiy. Lekin bizning millatga oladigan bo'lsa, xo'p, diniy nuqtai nazarga unamaydigan odamlar bo'lsa, hech bo'lmasa millatingga qara. Millatimiz uchun bu nafratlanarli ish. Birinchidan eng katta gunoh, eng katta xiyonat shu o'zi aslida. Endi shuniki bo'ldi biz yarashtiramiz, o'qilamiz, bu qilamiz desa, ha bu hamma eshitadimi? Yosh qizlarimiz eshitadimi? Yosh endi shakllanayotgan bo'lajak er, yosh yigitlar eshitadimi? Nima bo'ladi bu? Bu degani xiyonat degan narsa oddiylashib boradi. Xudo saqlasin. Endi Xudo saqlasinki, xiyonatni oddiy deb bilgan oiladan 100% aniq tarbiyali oila chiqmaydi. Tarbiyali bola chiqmaydi o'sha xonadon. O'sha eriga xiyonat qilgan ayol qiziga, o'g'liga yaxshi tarbiya beradi deb o'ylaysizmi? Umuman o'ylamayman.
umuman oylamayman. En bo'libam ayol kishi uchun en nima deydi? Haqiqiy ziynat bo'lgan ibo, hayo, uyat, tortinchalik xuddi shu narsalar hozir bir sir emas, juda ko'p yosh qizlarimizda yo'qolib boryapti bu. Endi yo'qolib ketdi desek bu xato bo'ladi, sabab alhamdulillah iboli, hayoli, odobli, tarbiyali qizlarimiz alhamdulillah bor. Anchagina bor. Lekin hali sholi ko'rmaysiz bo'lmaydi degandek tarbiyasiz, uyatsiz, ibosiz, hayosiz hayotga umuman yengil taklif bilan qaraydigan qizlarimiz soni ko'payib boryapti. Bu qatdan kelin mana ona ko'rib qiz oldi bekorga aytmagan. Nimaga o'sha qiz mana aytadiki ota-onaga aytadiki sen eri xotin deydi ota-onalarga da mana sizga menga ham shu murojaatda hammaga shu murojaat sen eri xotin ota-ona o'zingni qana odamligingni bilishni xohlaysanmi deydi. Ha desa farzandingga qara deydi. Bu degani nima degani? Bugun ko'chada umuman bizning qadriyatlarimizga to'g'ri kelmaydigan liboslarda yurgan yana kengroq qilib tushuntirganimizda uyatsiz, ochiq chachiq kiyinib yurgan qizlarni onasida o'zi uyat yo'q. Onasida o'z tarbiya yo'q. Qandoq bugun hayotga ibo hayo degan narsa yengillik bilan qaragan qiz ertaga turmushga chiqqandan keyin baxtli bo'ladi deb o'ylaysizmi? Yo'q. Yomon uyatsiz tarbiyasiz bola hech qachon bolasiga yaxshi tarbiya bera olmaydi. Nimaga? Odatda mana sizda hozir yo'q narsani so'rasam bera olasizmi? Bera olmaysiz. Mana hozir misol sen 11ingizni bering desa 11 yo'q bera olmaysiz menga hozir. Nima demoqchiman? Bugun o'zida yo'q tarbiyani qanday qilib ertaga bolasiga berish mumkin? Mana uyati borsa onada uyat beriladi bolasiga. Xo'p, farosat bo'lsa farosat beriladi.